sizlarga muhim bir xabar yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingizni yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating va biz atigi ushbu summa evaziga 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5ta YouTube kanalimizga joylaymiz. Nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida sizning ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling. Assalomu alaykum. Yangi variantimiz Akai City'da 11-qavatda joylashgan 80 maydon, brutal minimalizm degan stilda, endi kimdir loft deb aytishadi. Kirganda mana bu yerda koridor, chap qo'limizda dushovoy, sanuzel. Remontlari juda ham qimmat qilingan. Endi bu yerda hammasi arzon material ishlatilmagan. Hamda dushovoy. Har birta odam kelganda tushuntirib beramiz. Bu yerda bekitgan stiralni mashinki va polichkalari bor.